Bismillahirrahmanirrahim. Usul-i itikad ahl-i sünnet vel cemaat kitabından Siyak-ı maruvi yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mimme yedullu ala ennel kuffara la yahasabun. Şu mavzu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kelgen rivayet kafirler hesap kitap kılınmasligi hakkındaki deliller. Yani nima degani bu? Hesap kitap kılınmay cehennemge atıladılar degani. Buddaki müminlerde içinden bir taifa hesap kitap kılınmay cennetke kirgizilgendik. Kafirler hesap kitap kılınmasdan o cehennemge atıladılar. Nimasi hesap kitap kılar o? Amali yok ki onun. Allah Teala ayette aytib qo'yibdi va qodimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ularda qilgan amallarni kelib biz sochilgan tuzonga aylantirdik. Sochib-sochib yo'q qildik degani. Amalni habata qildik degan. Shuning uchun ular jahannamga otiladi. Demak, mana shuning uchun haligi hisob-kitobdagi qiyinchiliklar boshqa deganda biz shu mu'minga deb tushunishimiz kerak uni. Mu'min hisob-kitob qilinadi. Xo'p. وروي ذلك من الصحابة. إن بمسألة ده وزمان إمتين رحمه الله كيل ترجعنا كلام مجموعة الفتاوى كتاب ده اختلاف بركة بعض العلماء خصاب كتاب قلم ميدي ديجان بعض العلماء خصاب كتاب قلنا دولارهم ديجان لكن ظاهر ده حقا تنام خصاب كتاب قلم ميدي دولار خصاب كتاب قلنا سيام تقريع يعني دولار جه تانة بوجن خصاب كتاب بولاد يعني قيان سان كأنه شنو ديجان هنگي تانة ترز ده خصاب كتاب بولاد خلديم يوم ما يجي خلدين ديجان بو ميدي دولار ده. Mana bu bir qancha sahobalardan Oysha radhiyallohu anhudan kelgan 2213-chi hadis Sofvan ibn Muharrizdan keladi. Al-Mazini qala kuntu akhdumu ibn Umar iz ulida lahu rajul. Men ibn Umarni xizmatini qilib yurardim deydi. Sofvan Muharriz aytadi. Shunda bir kishi kundalang bo'ldi ibn Umar oldiga chiqdi ya'ni. Ey Abdurrahmon, siz nimani eshitgansiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan? Najvo haqida Rasululloh nima deganlar dedi. Najvo degani ya'ni Alloh banda bilan gaplashishi qiyomatda. Shunda nimalar aytdilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitganman, aytganlar: "Innalloha yudnil mu'mina yoki yudnil mu'mina." Alloh mu'minni yaqinlashtiradi o'ziga. Hatto mu'minga Alloh satrini qo'yadi, odamlardan uni satr qilib to'sadi. Ya'ni mu'minni Alloh yolg'iz o'zi bilan haliga sharmanda qilmasdan hisob-kitob qilib gaplashadi. Unga aytadi Alloh taolo: "Falon falon ishingni bilasanmi?" deydi. "Ha, ey Robbim," deydi. "Falon falon gunohingni bilasanmi?" deydi. "Ha, ey Robbim," deydi. "Fayqul ta'rif buni ham bilasanmi?" deydi. "Fayqul na'am," deydi. Hattoki hamma gunohiga iqror qilgandan keyin va bu mu'min o'zini men halok bo'ldim deb turgandan keyin Alloh aytadiki: "Men senga shuni mag'firat qildim," deydi. Va uning hasanot kitobini beradi. Ammo kofir va munofiq bo'lsa, tamomiy guvohlar nido qiladiki, butun guvohlarni oldida Alloh taolo: "Ha ulai allazina kazabu ala robbihim ala la'natullohi ala zolimin." Ana shular robbilariga yolg'on gapirgan kishilardir. Ularga, zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin deydi. Men ulardan hisob-kitob ham qarab kelib ham o'tirilmaydi. Hamma yoqda sharmandasini chiqarib guvohlarni oldida jahannamga tiqilinadi, ya'ni. Va Abu Said al-Hudriy hadisda keladi, qiyomat kuni bo'lsa bir nido qiluvchi nido qiladi: "Hamma ummat nimaga sig'ingan bo'lsa ketsin o'shanga," deydi. Shunda sanamga sig'ingan sanamga ketadi, butga sig'ingan butga ketadi, suratga sig'ingan suratga ketadi. Hammasi jahannamga borib yiqiladi. Xo'p, kim Allohga sig'ingan bo'lsa, yaxshimi, yomonmi, va ahli kitoblarda hali o'tgan ahli kitoblarda qoldiqlari o'shalar qolar faqat. So'ngra jahannam ko'ndalang qilinadi. Xuddiki bir sarobdek, ya'ni hali alangalanib yotgan osmon ust bo'lib yotgan jahannam ko'ndalang qilinadi. Hop, mana bu yerda demak, mana ahli kitoblar o'tgan ahli kitoblarning qoldiqlari, ya'ni haq ahli kitoblar va yaxshi yomon mu'minlardan keyin qolganiga jahannam deyapti-da mana. Hop, keyingi hadis 2214-chisi Oysha radhiyallohu anha aytadilar: "La yuhasab rajul yawmal qiyama illa dakhala al-janna." Qiyomatda kim hisob kitob qilinsa, albatta jannatga kiradi deyapti. Yani bir de hem hazmanı demek ki hesap kitap kılınken kim buladı yani mu'min buladı. Allah Teala çünkü ayette ayet koyuptu bana: "Amma men utiye kitabahu bi yeminihi fesofu yuhasabu hisabe yasira." Kimin kitabı o tamamından verilse yengil hesap bilen hesap kitap kılınır diye mu'minler. "Yakra aleyhi amela yukra aleyhi amela unge amelu ukbirilerdi." Eğer uşanı itiraf etse unge kişirilirler. Chunki Alloh taolo oyatda aytib qo'yibdiki: "Fayawma idin la yusalu an zambihi insu wala jan." U qiyomat kunida inson ham jin ham gunohidan so'rab o'tirilmaydi. Ya'ni
Yani kafirler bana demek. Ben bu ayette Ayşe anamız var, kafirler geçiriyor yaptı bana. Sonra bu türlü müydü onlardan? Günahıyım, babamı yok mu, kıl demeyi yok mu, hesap kitap kalıp. Tamam, cehennem geldi yaptı bana. Ama yukarıdaki hesap bu seneme, müminler geldi yaptı. Demek hatta ki katlı hesapçı, o katlı hesap kim gibi buladı? Katlı hesap o pasık müminlerge, o şuna kenge zalimlerge. Vay o ki ondan murat şu kafirlerge bugün takriye yukarıda etti ki yani daşnam tarzı hesap nazar etti bugün, katlı hesaptan. Ve yulqul kuffar ve kafirlerge yulqulunadı, ayetlerdi ki onlarge yuğraful mucrimune bisimahum feyukhadu bin nevasi vel akdam. Kıyamet gününde mücrimler simalardan onlara yol kılınladı, yani tanıladı onlardı. Ve onlardı başlarından ve ayaklarından alıp, yani cehennemine atılınladı. Yani kafir düşündüğü ama o tanı alınladı mücrim simasından da. Kısap kitap kılığı oturulmadı da göğe ki onu alıp şunu öpüyor, sonrasından tartıp ayaklarından üşülüp cehennemine atılladı yani. Kingisi 2215. Sınav Katar'dan kiler. فَاِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ دِگَانَ Kafirler hesabı Allah huzuru dedi. Yani Allah özü bildirttiler hesabını. Kafirler necat yok olur diye. Yani özü cehennem gidiyor. سِيَاقُ مَا رُوْيَ فِي أَنَّ الْا۪يمَانَ بِالسِّرَاطِ وَاجِبٌ Sirat'ke iman vacibliği hakkıda. 2216. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anh'u haber kıladılar. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. يضرب الصراط بين ظهري جهنم فأكون أنا وأمتي في أول من يجوز ولا يتكلم يومئذ إلا الرسل فدعاء الرسل يومئذ اللهم سلم سلم وفي جهنم كلاليب كشوك السعدان صراط جهنم üstüge örnatılan zahray cehennem yani cehennem üstüge men ve ummetim birinci bulup ötedigen kişi bulaman dediler sirattan. O kunda faqat payg'ambarlargina gapiradi. Boshqa gapirishga haddi sig'maydi hech kim. Payg'ambarlarda ham duosi Allohim salomat qilgin, Allohim salomat qilgin bo'ladi. Jahannamda ilgaklar bor, ya'ni tikanlar bor, kalalib degan, haligi qalmoqlar. Xuddiki tikan daraxti, sa'dan ya'ni tikan daraxtining tikaniga o'xshaydi ular. Rasul sallamatlar ko'rganmisizlar tikan daraxtining tikanini degan. Ya'ni haligi sahralarda o'tadigan, o'sadigan buta daraxti bo'ladi, tikanlar bo'ladi, uzun tikanlar bo'ladi. O'sha tikanlariga o'xshatyaptilar. Jahannamdan chiqib, haligi sirotdan o'tayotganlarni ilib-ilib oladi. Ha, deydi sahobalar, ko'rganmiz deydi. Rasul aytdilarki, ana shu tikan daraxtining tikanidek bo'lgan tikanlari bor, lekin uning kattaligi miqdorini Alloh biladi, deyaptilar. Oddiy daraxt tikanidek emas u. Odamlarni amaliga qarab tutib oladi o'sha tikanlar. Ya'ni sirot ustidan. Jahannamni, ya'ni tilida u chiqib, sirotdan odamni elib olib ketadi. Xo'p. Keyingisi Abu Said al-Xudriydan kelib dedi: "Ya Rasululloh, qiyomatda Robbimizni ko'ramizmi?" dedik. Shunda hal tudoruni fi ru'yati shams bi zohirati sahmon laysa ma'aha sahab. Bu hadis o'qiganmiz, tashab ketaveramiz. Birinchi marta keldi bu. Yo'q, bu boshqa qo'shimchasi ham bor ekan, o'qisak ham bo'lar ekan. Demak, quyosh bilan quyoshni ko'rishda hech bir zarar ko'rasizlarmi dedilar. Kunduzida bulut bo'lmagan ochiq havoda sahvan degan. Yoki oyni, to'lin oy kechasida ochiq havoda bulut bo'lmagan holda ko'rgandek qanday bir zarar ko'rasizlarmi dedilar. Yo'q deydi sahoba. Rasululloh aytdilarki, qiyomatda ham Robbilaringni ko'rasizlar dedilar. Nima tudorlu, hech bir zararsiz ko'rasizlar. Mana shu oy quyoshni ko'rganda zararsiz ko'rgandek ko'rasizlar dedilar. Bir nido qiluvchi nido qiladi qiyomatda, yuqorida aytilgandek, hamma ummat nimaga sig'ingan bo'lsa ketsin o'shanga deydi. Sanamga sig'ingan, butga sig'ingan, suratga sig'ingan hammasi ketib jahannamga yiqiladi. Ketsin o'shanga deganda ular borib nima qiladi desa, hali jahannamga olib ketadi o'zi bilan qo'shib. Hammasi haligi innakum va ma ta'buduna hasabu jahannam oyatda kelgan-ku, sizlar ham sizlar ibodat qilayotgan narsalaring ham jahannamni o'tini sizlar. Buti bilan qo'shib ketadi jahannamga, tosh va daraxt bilan qo'shib hammasi ketadi. Hammasi jahannamga borib yiqildimi? Alloh yolg'iz ibodat qilganlargina qoladi. Alloh yolg'iz ibodat qilganlar, yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, o'shalar qoladi va ahli kitoblarning qoldiqlari. So'ngra jahannam kundalik qilinadi. Ka'anna hasarubun yahtubun ba'dhuha ba'dhan thumma yudrabul jisr. Jahannam kundalik qilinib, sarobdek ustma-ust bo'lib olovlari, ya'ni yotganligi ko'rsatilinadi, so'ngra ustiga ko'prik o'rnatilinadi.
Şimdi biz dedik, kuprik ne mi o ya Resulullah, o ta anamız sizi fıda bulsun. Ayetler ki, dahzun mezelle, sillik sırpançık dediler. Toyle diyen, mezelle diyen. Sillik dahzun. Ana şu hangi kuprik? Lahu kalalib, onun yani ilgekleri var, yani ilge tikenleri. Ve hatatif, adamlar da ilvali diyen, kalmakları var. Ve hasaka, tikenleri var. Najd, yani Arap diyorlarda bu diyen, tikenge okşayken. Akifa deyiladi uni, o'shani qanga tikanga o'xshagan tikanlari bor siyrotdi. Uni sa'dan deydi. Mu'min u yerdan shu ko'z ochib yumguncha o'tadi. Ya'ni chaqmoqdek o'tadi. Yoki ko'z ochib yumguncha o'tadi. Yoki shamoldek o'tadi. Va qushdek o'tadi yoki ya'ni sekinlab ketyapti o'tish tezligi mana. Ya'ni energiyasiga qarab o'tadi. Energiyasi nima u desa, bu dunyoda amali uni. Oxiratda unga o'sha energiya bo'ladi. Dunyodagi amali oxiratda unga energiya bo'ladi. Shuning uchun hatto hali fizikada qonun bor-ku, energiyaning aylanish qonuni deydi. Bu narsa hattoki o'sha oxiratda ham bo'lishligi, dunyodagi amallaringiz oxiratda energiyaga aylanishi, o'sha dinda ham hatto buni tasdiqi bor-da. Ya'ni fizikadagi bu qonunning ma'nosi shuki, hech qachon bir energiya yo'qolmaydi. Hech qachon bir energiya yo'qolmaydi tabiatda. Albatta energiya boshqa narsaga aylanadi. Masalan, olov issiqlik energiyasini yoqasiz, uni yoqib gidroelektrostansiyalarda suv isitiladi, olov issiqlik energiyasi suvga o'tadi, suvdan bug'ga o'tadi, bug'dan borib haligi generatorni parragini aylantiradi, generatorni parragi uni ichidagi elektronlarni aylantiradi, shundan elektr toki tug'iladi, elektr toki keladi. U keyin yana sizni pechkangizga kirib, masalan, issiqlikka aylanib chiqadi, issiqlik sizga o'tadi, sizdan bug'ga aylanadi, yana havoga ko'tariladi, havodan bulut bo'ladi, bulut bo'lib keyin yomg'ir bo'lib yog'adi, dengizga chiqadi va hokazo. Aylanaveradi, aylanaveradi, aylanaveradi. Tabiatda hech qachon bir energiya yo'qolmaydi. Mana shu energiya aylanish qonuni. Hech qachon bir energiya yo'qolmaydi. Ha, bu narsa dinda bor narsa aslida. Bu mana shu amalingiz hech qachon yo'qolmaydi, zoya bo'lmaydi. Alloh taolo aytib qo'ydi, "Fa ya'mal misqal zarratin khayran yara va ya'mal misqal zarratin sharran yara." Yo'qolmaydi. Rasululloh ham hadisda aytib qo'ydi, Alloh taolo aytib qo'ydi, "Va in takun misqala habatin khardalin min khardal va in takun misqala habatin min khardalin atayna." Agar khardal donasini urug'uchalik amal bo'lsa ham albatta olib kelamiz, yo'qolmaydi deyman. Amalingiz energiyaga aylanadi. Dunyodagi amal mana. Ana shunga qarab kimdir chaqmoqdek yorug'lik tezligida, kimdir ko'zi ochib yumguncha, kimdir shamoldek, kimdir qushdek, kimdir chopar otdek, kimdir ulovdek o'tadi. Fanajin musallam, kimdir salomat najot bilan o'tib ketadi. Va mahdushun mursal, kimdir tirnalib qo'yib yuboriladi. Yana hali sirotdan o'tish mobaynida endi hali toshbaqadek bo'lib o'tsangiz, albatta tikonlar sizga qarab turmaydi sirot ustiga yoki u qilichdan ingichka qilichdan o'tkir tig'dan nima narsa u albatta kesadi, tiladi. Shuning uchun aytilyaptiki, mahdushun mursal. Kimdir tirnalib qo'yib yuboriladi. Ya'ni yirtilib tirnalib o'sha yerdan o'tadi. Hozir ko'rsatyapti ba'zi shunaqangi o'tkir dunyodagi eng o'tkir pichoqni ko'rsatyapti. Ustiga haliga shulluk qurtni qo'yib yuborsa, qurt haligi bechora qurt ustidan o'taman deb ikki bo'lim ketyapti. Qurt u ikki bo'lim ketyapti ustidan o'taman deb. Shu darajada endi dunyoni oddiy bir temirdan yasalgan pichog'i bu. Ustidan o'taman deb bechora ikki bo'lim ketyapti. Ha, endi odam ham albatta shuning uchun yurdi mana maqdush deyapti. Kimdir tirnalib yetilib o'tadi o'sha yerdan. Mursal lekin qo'yib yuboriladi, amali yetadi, ya'ni energiyasi o'sha yerdan oxirgacha o'tishga yetadi. Va maqdusun fi nari jahannam. Kimdir bo'lsa jahannam olovga yiqiladi. O'tolmaydi ya'ni. Fa vallazi nafsi bi yadihi ma ahadun bi ashadda munashadatan fil haqq yarahu madiyan lahu min al mu'minina fi ikhwanihim. Nafsim qo'lda bo'lgan zotga qasamki dedilar. Hech kimsa o'zi ko'rib turgan haqqiga shu talab qiluvchi, ijro shu o'tuvchi emas, mu'min o'sha yerda birodarini haqqiga qayg'urganicha. Ya'ni hadis ma'nosi shuki, sodda qilib aytganda, haligi masalan siz o'tib oldingiz, alhamdulillah. Qarab tursangiz bir birodaringiz kelyapti orqangizdan. Shunda shunaqangi haqqqa munosabat qilasizki, ya'ni Allohga yolvorib talab qilasizki, biror boshqa joyda bunaqangi talab qilmagan bo'lasiz o'sha birodaringiz o'tib olishini ko'rib.
boshqa biror narsani talab qilmagansiz unchalik deyaptilar. Endi hozir yiqilish mumkin-da, hali yirtilib tirnalib kelayotganini ko'rsangiz bir birodaringizni ana shunaqa qilib talab qilasiz deyapti. Ma ahadun bi ashadd munashadatan fil haqq yarohu mudiyan lahu, ya'ni kishi o'zi ijro bo'ladi deb o'ylab turgan haqqini shu eng qattiq talab qilgan holati mu'min shu birodariga talab qilgan holatdan shunda bo'ladi. İmam Müslim'de kelgan rivoyat bu. Hop, keyingisi 2219-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Yu'ta bil mauti fayuqafu ala sirati." O'limni olib kelinadi qiyomatda. Ya'ni bu jannatga kirib jannat ahli o'rnashgach, jahannamga kirib jahannam ahli o'rnashgach bo'ladi bu voqea. O'limni olib kelinadi, bir ko'prik o'rtasiga qo'yiladi. Aytiladi: "Ey jannat ahli, hammalar ko'zlarini tikib, qo'rqib, xavotir bilan o'z shu turgan joylaridan, ya'ni chiqib qolarmikan biz endi deb o'ylab xavotirdim deb qaraydilar." Ya'ni jannat ahli. Hop. Shunda aytiladiki, "Hal ta'rifuna haza?" Sizlar mana buni taniysizlarmi deyiladi. Fayaqulun, ular aytishadiki, "Ha, taniymiz." Ha, demak o'lim mana. Hatto o'lim ham yo'qolmagan mana, qarang. O'lim ham turibdi hali. Tanishyapti uni, hamma tatganda uni bir. Endi qo'y suratida deyilgan boshqa bir rivoyat olib kelinadi. Robbana hadal maut deyishadi. Ey Robbimiz, bu o'lim bu. Shunda buyuriladi, o'sha o'limni so'yiladi sirotda, ya'ni o'sha yerda ko'prik ustida. O'lim ham o'ladi mana. O'lim ham o'ladi. Ana bu dalilki hasan va jamoa e'tiqodida o'lim araz emas, bu haqiqatda bir bor narsa. Ya'ni araz emas degani o'lim mavjud bir maxluq, alohida bitta maxluq bor o'lim degan. Yani hayotni ziddi o'zi o'lim, u hayot o'zigina bir maxluq degani emasda u. Falsafachida shunaqa deydi. O'zi bitta hayot degan maxluq bor, o'zi yo'q bo'lsa o'zi nima bo'ladi? O'zi-o'zida o'lim bo'ladi deydi. Yo'q, unaqa narsa emas. Hayot degan bir maxluq bor, alohida o'lim degan bir maxluq bor alohida. Alloh taolo aytdi, shuni aytib qo'yibdi mana. Allazi xalaqal mauta wal hayata. Alloh o'limni yaratdi va hayotni yaratdi deb qo'yibdi. O'lim degan alohida bitta maxluq bor. Hozir ajibki, subhanalloh deysiz. Nima isbotlangan, yaqinda isbotlashdi buni, o'sha Einsteinning nazariyasidan keyin isbotlashdi. Ismi bir zarrani topishdi, ya'ni juda katta mablag' bilan kashfiyotlar o'tkazib, atomdanda kichik bir zarrani topishdi. Brownhausmi nima degan bir zarra, ismi esimdan chiqib qoldi. O'sha narsani topishdiki, qisqasi aytishyapti o'sha olimlar, kofirlar, bu butun borliqdagi shu hayot vujudga kelishligi uchun kerak bo'lgan bir narsa bu, o'shasiz hayot bo'lmaydi deyapti. Mana qarang, ana shu o'lim degani. Hayot o'zi boshqa narsa deyapti. Lekin u shunaqa narsaki, o'zi bir ko'rilmaydigan, ushlab bilib bo'lmaydigan bir narsa, lekin uni o'sha hayotni borligidan bilinadi, lekin alohida bir bor narsa u. Bu bor narsa, mavjud bir narsa aslida, butun koinotda tashkil topib turgan narsa. O'sha narsa o'lim degani. Alohida bir maxluq bor, o'lim degani ya'ni. Uni hech kim bilmaydi. Nima u, qanaqa narsa u? Ana shuni olib kelib, mana jannatni oldiga olib kelib so'yiladi mana, jahannam bilan jannat o'rtasida. Fayumar bi fayuzbah ala sirot, summa yaqulu lil fariqayn. So'ngra ana shu ikki firqaga ham aytiladi, ya'ni jannat ahliga ham va jahannam ahliga ham aytiladi. Xuludan xuludan, abadiylik abadiylik deyiladi. O'shanda abadiy qolinadi deyapti. Unda hech kim o'lmaydi keyin. Xo'p, keyingi sinod 2220-chi hadis. Anas radhiyallohu anhu aytadilar, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qiyomat kunida meni shafoat qilishlarini so'radim. Rasululloh shunday qilaman dedilar. Men aytdim, sizni qayerdan istay dedim. Anas aytayaptilar. Rasululloh aytdilarki, meni eng birinchi istasang sirot oldidan istatdilar. Xo'p, aytdimki, agar sizni sirotda topmasam-chi, yo'luqmasam, meni mezonda istatdilar. Xo'p, mezonda ham topmasam-chi desam, havzda oldidan ista. Men ana shu uch joyni birdan xato qilmayman, ya'ni adashmayman dedilar. Ya'ni ana shu uch joyni birda bo'laman dedilar. Keyingi hadis 2221-chi hadis. Salmon al-Farisiy aytadilar, "Yudau sirot yawmal qiyama." Qiyomatda sirot o'rnatiladi. Uni tig'i bor. Xuddiki ustarani tig'idek, ya'ni o'sha haligi lizva degdi masalan. Undan ham endingi ichiga. Maloikalar aytishadi, "Ey Robbim,
Kim kutuladı bundan deydi. Kendi kutu bula bunun üstünden yani. Feyekul Allah dedi ki men şi'tu min halkı min haklagen halkım utadı deydi. Feyekulun ya Rabbena ma abadnaki hakka ibadetik. Ey Rabbimiz senge hakkı ibadet kılmadık deyişer. Malaikeler yani korkun. Kengi sınat 2222. sınat Ahmet ibn Hanbel ben işittim dediler. Bu kişi ettiler. Biz siratke iman keltiremiz. Terazge iman keltiremiz. Ve cennet ve dozakke iman keltiremiz. Hesabke iman keltiremiz. Ve bunlar da buranın tersini biz inkar kılıp daf kımayımız deyipti. Yani rad kımayımız. Hop. Şurada tuhtasegen bulurken inşallah. Şimdi ders kıyamet sıfatları hakkıdır.